Assalomu alaykum. 1 minutga mumkinmi? Assalomu alaykum. Bitta qisqaqli savol beramiz. Savolimizga to'g'ri javob bersangiz, kitob sovg'a qilamiz. Eshitib ko'rasizmi zara? Sizni videoga olamiz, maylimi? Zat tanisizmi? Taniyman. Tayyorsizmi mana savollarga? Qayerda o'qiysiz? Ishda. Qayerda shu? 24 yoshda. Maktabda o'qiysizmi? Nechinchi sinfsiz? 9-sinf. 9-sinf? O'zbekiston Respublikasi matrixasini bilasizmi? Aytib beringchi. Serqiyosh, qorolkam, elga va najot. Qorozing. Nima nima? Yo boshda. Serqiyosh, qorolkam, elga va najot. Sen o'zing do'stlarga. Sen o'zing do'stlarga. Siz nechinchi sinfsiz? 9-sinf. Sizlarga maktabda madhiyani o'rgatishmaydimi? O'rgatishadi, esdan chiqqanda. Qanaqasiga esdan chiqadi? Davlat madhiyamizdan qanaqasidan esdan chiqarish mumkin? Boshidan birgalikda aytamiz. Xo'pmi? Ser quyosh xor o'lkam, elga baxt najot. Sen o'zing do'stlarga yo'ldosh mehribon. Yasnaga itoat, ilmi fan, ijod. Shuhrating porlasin, toki bor jahon. Qarang. Mana kitob sizga sovg'a qilamiz. Faqat bitta narsaga va'da bering. Nimaga va'da berish kerak? Madhiyani yodlash. Qachon yodlaysiz? Ertaga. Bu videomizga joylaymiz, rozimisiz? Sağ olun. To'g'ri shouga homiylar yig'ishni boshladik. O'rtoqlar, shouimiz ko'p davom etmaydi. Sovg'alarni tarqatamiz, tugatamiz. Budjetga tushgan summaning bir qismi sizlarga sovg'alarga ajratiladi, yana bir qismi Ehsonga ajratiladi. Va yana qolgan qismiga esa to'ppa-to'g'ri proyektiga sovg'alar olinadi. Demak, homiylar yig'ishga start berdik. Kimda-kim shaxsiy yoki biznes profillarini rivojlantirmoqchi bo'lsa, homiylik narxi 100 dollar. Garant 10 ming, prognoz 20 ming. Homiylar joylari chegaralangan. Kimda-kim homi bo'lmoqchi bo'lsa, mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz va joylarimizni egallaymiz. To'g'ri. Shoumiz tezroq boshlansin. Xohlasalaringiz ushbu postga like bosib, kommentariy yozib, do'stlarga jo'natib qo'yinglar.